Yangi tovarlarni hammasi tayyor. Behruz aka, qarab oling. Ishingizni qilavering. Tinchlikmi? Behruz aka, ana uni ko'ryapsizmi? Ha, nima bo'pti unga? Ko'rmayapsizmi? O'g'irlab olib chiqib ketyapti. Mana shunaqalarni kasriga bir oydan beri aslatganimizda chiqmaydi. Hozir chiqaman deb yoritib tashlayman borku. Shoshma. Kuzatamiz. Ana Behruz aka sheriklari ham bor ekan. Bunaqalarni qamatish kerak, yuring. To'g'ri, qamatish kerak. Faqat bularni emas, sani qamatish kerak. Mana bu becharaga majburlab bitta futbolka berib yuborib, shunga tuhmat qilib, orqangni tozalamoqchi bo'ldingmi? Nima, hech kim bilmaydi deb o'ylayapman. Даже xo'jayinni ham bu ishlaringdan xabari bor. Shumidi manga aytgan bolangiz? Mayli, qarab yuring. Arqonni uzun tashlab qo'yganman. Hamma narsani joyiga qo'yib qo'ygan. Bo'lmasam qamalasan. So'r bo'tdan krisi. Jahon, futbolka yarashibdi. San ertaga ishxonaga o'tgan, sanga ish bor. Medium do'konida. Ani